o'tgan yarim asr davomida ro'y bermagan hodisa. 2015-yilning iyulida AQShning Gavanadagi elchixonasi binosi uzra Amerika bayrog'i ko'tarildi. G'animlar diplomatik aloqalarni tikladi. Oradan bir necha oy o'tib, Barak Obama Kubaga bordi. 1959-yilgi inqilobdan buyon AQSh rahbari orolga qadam qo'ymagan edi. Amerika qit'asida sovuq urush sarqitidan qutulish. Kuba xalqiga do'stlik qo'lini cho'zish uchun keldim, degan o'shanda Obama. O'rtamizda jiddiy tafovutlar davom etishini, hukumatlarimiz har bir masalada ham kelisha olmasligini bilaman, degan Obama. Masalan, demokratiya va inson huquqlari borasida. Lekin aloqalar to'xtab qolmasligi kerak, muzokara davom etishi kerak. Qo'shma Shtatlar iqtisodiy imkoniyatlarga yo'l ochish uchun Kubaga qo'yilgan cheklovlarni bekor qila boshladi. Ekspertlarga ko'ra, bu tashabbuslar Fidel Castro hayotligida olg'a siljigani muhim, lekin oldinda hali ish ko'p. Florida xalqaro universitetidan Brian Fonseca. Castroning o'limi Kubada tub siyosiy o'zgarishlar bo'ladi degani emas, deydi u. Tanqidchilar nazarida Obama ma'muriyati Kuba hukumatiga inson huquqlari bobida shart qo'ymasdan diplomatik aloqani tiklab xato qildi. Saylov kampaniyasi chog'ida Donald Trump Kubaga doir qarorlarni bekor qilishini aytgan. Castro rejimi bizning talablarga ko'nishga majbur, deydi u. Kuba xalqining diniy va siyosiy erkinliklari ta'minlansin. Siyosiy mahbuslar ozod etilsin, deydi Trump. Kuzatuvchilar Fidel Castroning o'limi ortidan orolda ulkan o'zgarishlar bo'lishiga ishonmaydi. Kongress a'zosi, kelib chiqishi kubalik Eliana Ross-Leytinen shulardan biri. Fidel Castro siyosiy ijtimoiy sahnadan ketganiga ko'p yillar bo'ldi. Mamlakatni ukasi Raul Castro boshqarib kelmoqda. Fidelning o'limi o'zgarishlarga olib keladimi? Har holda xalq yengil tortdi, ruhiy yukdan qutuldi, deydi qonunchi. Could it sort of intensify or increase? Tahlilchi Brian Fonseca esa Kubada siyosiy maydon yangi siyosatchilarga ochilishidan umidvor. Orolni boshqa yo'ldan kelajakka yetaklaydigan rahbarlar kerak, deydi u. O'tgan 2 yilda Washingtonning Kuba siyosati o'zgardi. AQShda yangi prezident saylanishi va Castroning o'limi ketidan aloqalar qay tomon buriladi. Hozircha noma'lum. Shohruh Hamro, Washington. Pero todas las demás armas